Mamlakatimizda samarali startup ekotizimini yaratishni rivojlantirishda akselerator va inkubatorlar muhim o'rin tutadi. Innovatsion rivojlanish vazirligida O'zbekistondagi ilk ilmiy loyihalar akseleratori CAT Science Accelerator 2020 tanlovining yakuniy bosqichi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Vazirlik huzuridagi ilg'or texnologiyalar markazi negizida ilmiy startaplar uchun akselerator tashkil etilgan bo'lib, endilikda akseleratorning navbatdagi tinglovchilari o'zlarining mehnat mahsullari qay darajada samarador ekanligini ko'rsatishdi. Bu ilm fan, ta'lim va ishlab chiqarish integratsiyasi namunasidir. Bizga treninglar o'tkazamiz, biznesga o'rgatamiz. Bizga boshida o'zining g'oyasi bilan, texnologiyalari bilan yosh olimlar keladi, talabalar keladi, kishilarni g'oyalarini biznesga aylantirishga ko'maklashamiz. 13 ta jamoa 6 oy davomidagi yangi g'oyalarining natijasini taqdim qilishdi. Masalan, Defusei qishloq xo'jaligiga taalluqli loyiha intellektual boshqaruv tizimiga ega sug'orish suvini tozalash moslamasini ishlab chiqarish va sotishga qaratilgan. Bizning loyihamiz intellektual tizimlarni qishloq xo'jaligiga qo'llash uchun qaratilgan. Yuqori shorlangan va o'rta shorlangan hududlar uchun maxsus tozalash uskunalarini yaratishga qaratilgan. Nafaqat oddigina uskuna, balki u masofadan boshqarish imkoniyatiga ham ega. Fermer oddigina uyda o'tirgan holda qisqacha xabar noma yuboradi o'z mobil aloqa vositasi orqali va uning dalasida sug'orish jarayoni amalga oshiriladi. U har doim xabardor bo'ladi, qanaqa jarayon amalga oshirilayotgan. Eng qizig'i bu uskuna shu aytganimdek qanaqa suvning sho'rlangan darajasi bo'lishidan qat'iy nazar u sug'orish uchun tayyorlab berib olishi mumkin. Ya'ni hudud tanlamaydi. Barcha ishtirokchilarga sertifikatlar topshirildi. Loyihalarini eng yaxshi taqdim etgan 6 ta jamoa esa esdalik sovg'alarini olishdi. Akseleratorning eng yaxshi jamoalari Innovatsion rivojlanish vazirligi e'lon qilgan startup tanloviga tavsiya etiladi. Jamoalarning biznes rejalari Innovatsion rivojlanish vazirligining tanlov komissiyasi tomonidan baholanadi.